Assalomu alaykum, Oltiariq chorva kanalining obunachilari, uzoq yaqindan kuzatib borgan aka uka singillar. Sizlarga bir dona simental onajinimiz sotiladi. Ko'rib baho beraverasizlar. O'zimiz Abjabbor akamizdan mana. Bu necha oylik? 2 oylikdan nari beri 1-2 kun o'tdi. 2 oylik nari beri o'tdi. Silyoz somon hozirgi paytda ozmoz sut emib turibdi. Bo'ylari necha chiqadi? Bo'yi o'lchangani yo'q hozir. Fermadan chiqqanmi yo? Fermadan chiqdi. Fermadan chiqqan ekan akalar. Otasi ham onasi ham semental, qiziqqanlar ko'rsatib videolari bor. Otasi ham onasi ham semental deyishyapti. Qonlariga garantiya? 100% garantiya beramiz. O'yta shilinib qoldimi, nima bo'ldi? Ha, ancha yo'l tekizib qo'ydik. Ana u nimada, ana qo'riga simga sal tilib qo'yibdi. Akalar o'zlaring ko'rib turibsizlar. Zo'r xudo xohlasa. Ota-onalari. Otasi ham turibdi bir chekkada. Ko'rinmayapti. Ana akalar. Oq kipri, oq tumshoq. Shag'lar kuydirilgan. Shoqlari ham kuydirilgan ekan mana. Undan keyin olgan odam qiynalmaydi, boshqa qilmaydi. 15 kun, 20 kun sut berib tursa yengil. Har o'tga hashaga bemalol ketaveradi. Hozir o't hasha yeyaptimi? Ha, yeyapti, silyozga yeyapti. O't hasha yeyapti ekan akalar. Manzil Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Hamza sharchasida. Bu narxi necha pul endi? 16 million 700 kami bu. 17 beramiz. 17 million, 16 million 700 ming kami bor ekan akalar. Xayri bor. Dastavkasi kelishilgan holatda berilar ekan. Kelib ko'rib bemalol suvdan qilaverasizlar. O'zlaring ko'rib turibsizlar mana oyoqlari. 16 million 700 kami bor. Mana akalar. Uzoqdan ko'rinishlari. Otasi ham onasi ham semental. Mana akalar, bu tomonlari, tepalari ham yaxshi ekan. Buni necha qilib berasiz bo'lishi? Sal obunachilarga kelishtirib bering. Beramiz, xudo xolasa. Sal tushib bering yana. Tushib beramiz. Hozircha tushavering. 200 ming beramiz. 16 million 500 ming kami bor akalar, xayrini ham qilib berishadi. Oltiariq chorvadan desalang, Yaqubjon o'zidan desalang. O'tizgan vaqtlarga rozi bo'lasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Laklatirsilar to'ringlar.